ya'ni special pozitsiyalariga 60% to'lab 1 yilgacha foizsiz olib ketishlari mumkin lizing asosida. Yoki Asaka bank orqali aksiya ketyapti. 9000 bilan arzonroq variantlarni olib ketish mumkin. Masalan, Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive Adminas Islomjon. Aziz do'stlar, Kia salonidan video kutgan obunachilarimiz uchun bomba video qilishga harakat qilamiz. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podelisa qilib bersangiz juda ham xursand bo'lamiz do'stlar. Ushbu avtomashinaga 20% bitta pasport evaziga olib ketishingiz mumkin. Inshaalloh to'liq videosini ko'ramiz. 9000 evaziga ushbu avtomashinamizni olib ketishingiz mumkin. Videomizni boshladik. Kia saloniga kelganmiz. Birinchi tin ma'lumotlarni sizlarga taqdim etishga tayyormiz. Birinchi avtomashinamiz K5 avtomashinasidan boshlasak do'stlar. Birinchi avtomashinamiz K5 GT Line varianti. Kia'larimizning K5 modellarini 9-inchi pozitsiyasi, eng full view komplektatsiyasi. Bunda 360 gradlik kamera bilan jihozlangan, oldida sensorli datchiklarimiz bor va proyeksiyamizdan bor ekan ushbu avtomashinada. Xo'p, 5-inchi baloni ham xuddi shunaqa bo'ladimi? Xuddi shunaqa saka diskali 18 dyumda bo'ladi. Tushunardik. Qani? Ochsangiz bitta ko'rib olamiz. Gap yo'q, mana do'stlar. Polni ko'rinishlari, kojini salon bo'lganda ham do'stlar, bu yerlari yoqimli koja, yumshoq koja bo'lganda ham do'stlar. Mana polni ko'rinishlari. Korobkamiz qanaqa? Hozir avtomat, atmosferni, 8 talik, 2.5 abiyom. 2.5 abiyom. 194 otqichi. 4tadan hozir rejimlari bor. Ya'ni sarfishimga qarab ketadi. Sport, eko, komfort va smart. Smart rejimlari. 8ta bosqichlik avtomat korobka ekan do'stlar. Ushbu avtomashinamizda va simsiz zaryadka? Simsiz zaryadkamiz bor. Lobovoychi. Lobovoy abogrev. İkita oldu size niye abogrev? Va naddu funksiyamizdan bor ekan. Funksiyamizdan bor. Oldu da ham, arka da ham. Plus mana rullarimizda ham abogrev sistemalari bor. Tushunarlik. Xo'p, oldi orqasini ochmay qo'yardik. Sizlarga o'sha to'liqroq ma'lumot beradigan bo'lsak, salon qismidan bo'lsa, xo'p, bu yerda sidinalarimizni ko'rishlaringiz mumkin. Legrovka qilish imkoniyati bor. Mana. Gap yo'q. Oldiga va orqaga tushunarlik va do'stlar e'tibor berishlaringiz mumkin. Bu yerga o'tirsam, opa. Bu yerda bosar ekanmiz. Nari tomonda sensor kelyapti. Mana. Sensor yondi, ko'rdinglarmi? O'chiraman. O'chdi. Gap yo'q. Mana polni tom qismlari ko'rinishi, do'stlar. 100% panorama. Ko'pchilik mijozlarimiz yaxshi ko'radigan panorama varianti mana. Ko'pchilik so'raydi. 9-inchi versiyasi deysan? 9-inchi pozitsiyasi, ha. K5da. Komplektatsiya. Shunday. Qo'y mana pardalari bilan. Shunday. Endi biz iqlimimizga mos. Ya'ni tarirovka tortishimiz hojati. Tortishdi. Misol, konditsionerni yoqolgan bo'lsak-da, dvigatelga ortiqcha kuch kelmaydimi? Ortiqcha endi baribir o'sha o'zini nimasiga qarab, sarfiga qarab baribir ozgina ta'sir qiladi. Ta'sir qiladi. Lekin yurishiga ta'sir qilmaydimi? Yo'q, yurishiga ta'sir qilmaydi. Ha, tushunarli. Lekin sarfiga ta'sir qiladi. Aha, tushunarli. Ya'ni rasxotimiz o'sha jindek ko'payadi, lekin tortishida o'zgarish yo'q deyapti do'stlar. Xo'p, orqada ham sensorli datchiklarimiz bor. Kelinglar, orqasini ham bitta ko'rsatib bersam sizlarga. Opa. Zativit kamera shu bu avtomashinamizda. Gap yo'q. Shuni qarang, ayni o'zimiz bor. Juda ham katta. Daje. Tushunarli. 5-inchi baloni ham xuddi shunaqa saka diskalik. Ushbu avtomashinamizda. Xo'p. Bu avtomashinamiz narxi qancha? Hozir Kia variantlarimizda faqatgina sovg'adan tashqari hamma pozitsiyalarda oq bilan qora rangiga 3 million so'm qo'shib narx aytiladi. Aslida bu mashinamizning narxi 495 million 900. Lekin oq rangiga hisobiga 498 million 900 deb baholanadi. Tushunarli. Oqam bo'libki, mana oddiy oq emas, jemchuk. Jemchuk yaltirog'i bor. Qora ranglari ham shunaqa. Chorni jemchuk bo'ladi. Chorni jemchuk. Tushunarli.
oq zarli desa ham bo'ladi, yo'q qora zarli desa ham bo'ladi do'stlar. Ichida zari bor ushbu avtomashinamizda. Xo'p, bunga bu avtomashinamizga oldindan to'lov qancha to'lasak chiqadi? Hozir oldindan to'lov bularga 117 million 118 million atrofida to'lanadi. Agar lizingga olinsa. 9 ming bilan ham olib chiqib ketgan odamlar bo'lgan ekan. Unga qanaqa bo'lgan? 9 ming bilan arzonroq variantlarni olib chiqish mumkin. Masalan, K5da 9 ta pozitsiya bo'lsa, masalan, lyuks yoki lyuks plus variantlarimizga bemalol 9 ming bilan olib chiqib ketishlari mumkin. 9 ming, 8 ming. Ya'ni ko'rinishi bir xil, lyuki bor, to'g'rimi? Yo'q, lyuki hozir faqatgina 2 ta pozitsiyamizda bor K5da. Lyuks plus va GT line variantlarimizda. Qolgan variantlarimiz special variantlar hisoblanadi. Ularda lyuki yo'q, lekin boshqa komplektatsiyalari bor. Tushunarli. Ya'ni byudjetni ham olsak bo'ladi 9 mingga. Bemalol bo'ladi. Hozirgi kunda mana eng arzon variant kelyapti o'zimizga. 3 kun 4 kunda kelib qoladi. Xudo xolasa. Classic special variantimiz. 344 million 9 narxi. Oq ranglari kelyapti. Xuddi shunaqa jimchujli ranglari. Unda komplektatsiyalar ozgina arzonroq, oddiyroq va mashina shuni hisobiga arzon. Tushunarli. Misol 1 yilga foizsiz olishimiz imkoniyati bormi? Variantlarimizni olish mumkin. Leasing asosida bitta pasportga boshlang'ich to'lovlar 60% to'lanadi. 1 yilga 40%ini foizsiz bo'lib beramiz. Ana do'stlar. Faqatgina special variantlarimiz. K5da hozir 7 xil varianti special. 7 xil variant. Tushunarli. To'liq ma'lumotni kesaraling do'stlar, berishaveradi xodimlar kompyuterdan ko'rib chiqib, mo mashina yoqtirsalaring to'liq ma'lumot berishaveradi. Navbatdagi avtomashinamiz Sol varianti, ha? İkinci pozitsiyasi. Hozir Solda O'zbekistonga 3 ta pozitsiyasi kirib kelyapti. Bu ikinci pozitsiyamiz. İkinci pozitsiyasi. Bundan komforti ham kirib kelyaptimi? Bundan oddiyroq varianti ham bor, bundan qimmatroq varianti ham bor. Bu hozir lyuks varianti. Bundan keyingisi prestijni hisoblanadi. Prestij varianti bo'lar ekan. Bundan keyingisi do'stlar, xo'p, salon qismiga kelgan bo'lsak, materialni sedinalarimiz bunda ancha byudjetli ekanda bu. Byudjetli varianti ham ana ichki dizaynlari ham chiroyli ishlangan. Chambara, 3 ta chambarali rul ushbu avtomashinamizda. Xo'p. Cruise kontrolimiz bormi bunda? Cruise kontrolimiz bor. Climate control, cruise kontrolimiz bor. Bundan bitta oldingi pozitsiyamizda yo'q. Tushunarli. Lekin pasatkasi juda ham baland bo'lsa. Chiroyli mana hamma ko'ra berlarimiz. Tushunarli. Oldin sideniyasi material hisoblanadi. Bundan keyingi variantimiz koja. Bu bilan bundan oldingi bitta pozitsiyamiz material sideniyalari. Dvigatel obyomi qanaqa? Dvigatel obyomi hozir bir xil bularda. Uchala pozitsiyasidan ham 106, 123 ta ot kuchi. 6 talik variatorli avtomat. 6 talik variatorli korobkamiz ekan. Gap yo'q. Xo'p. Bu yerdan parking sistemamiz ham bor ekan ushbu avtomashinamizda. Xo'p. Bo'ldi. Salon qismini ko'rib bo'ldik uji. 1.6 atmosferni motor, oldida sensorli datchiklarimiz bor. O'ta deriski. Hattoki bu yerlari ham yonadi. Yonadi. Tushunarli. Xo'p, ushbu avtomashinamiz narxi qancha? Hozirgi kundagi narxi 291 million 900. Faqatgina sovuq variantlarimizda oq qora ranglariga 3 ming so'm qo'shilmaydi. Shuning hisobiga 291 million 900 ga baholanadi. Tushunarli. Bitta pasport evaziga qana olib chiqsak bo'ladi bu avtomashinani? Hozir mana shu avtomashinamiz tayyor. Leasing olib ketishlar mumkin. 1 soatlik aksiyada boshlang'ich to'lovlarini 20% to'lab, 4 yilgacha bitta pasport asosida olib ketishlar mumkin. Primerda dollarga pichaygan bo'lsak, 20%imiz qanaqa bo'ladi? Hozir men buni ichkariga kirib kompyuterda hisoblab beraman, chunki o'tgan safargi videorolikimizda ko'pchilik taxmin aytgan narxlarimni aniq hisoblashgan. Shuning uchun buni kompyuterda hisoblab beraman. Tushunarli. Yoki bo'lmasa telefon orqali telefon qilsak ma'lumot beraverasizlar. Ma'lumot beriladi. Navbatdagi avtomashinamiz do'stlar 360 gradusli kamera bilan jihozlangan ekan. Ushbu avtomashinamiz. Hozir bu Sorento variantimiz. Prestijni varianti, motor obyomlari 3.5. 294 ta ot kuchi. 294 ta ot kuchi ushbu avtomashinamizda. O'ta deriski. Misol pulida rangida farq qilmaydimi bular? Farq qiladi. Sovuqdan tashqari hamma Kia avtomashinalarini oq qora ranglariga 3 million farq qiladi. Tushunarli. Ko'rishlaringiz mumkin do'stlar, ushbu avtomashinamizda diskalarimiz 5-chi baloni ham xuddi shunaqami? 5-chi baloni ham shunaqa saka diskali. 5-chi baloni ham saka diskali ekan do'stlar. Xo'p bo'ladi. Gap yo'q. Mana ponusi ko'rinishlari do'stlar, koja ushbu avtomashinamiz. Hattoki sidini axlash dinalarimiz ham bor ekan. Mana ponusi ko'rinishlari, kojini salon.
беспроводный зарядник. Ю, ана. Сымсыз зарядник ийларымыз ham bor ekan. Gap yo'q ushbu avtomashinamizda. Limit control, cruise control, elektrический руль, электрическое сиденье. Oho. Buni mingan odamlar boshqa dunyoda yashirgan. Gap yo'q. Tushdagacha bemalol mijozni eslab ham qoladi bu sideniyalarimiz. Mana siz hozir nastroyka qilyapsiz o'zingizga moslab. Mhm. Ya'ni 3 xil odamga bemalol. Egasi ustagacha shaxsni eslab qolish. Misol, akamiz, ukamiz, jiyanimizgacha. Yoki ota, ona farqi yo'q. Aha, tushunarli. Gap yo'q. Bunda sidinamiz isirkan ushbu avtomashinada va sovutish funksiyalarimiz ham bor ekan. Niya 5 ni ishlangan ekan bu yerlarimiz do'stlar, ko'rishlaring mumkin. Faqat o'sha g'ichaydan qo'yib qo'yganda zaxchi zo'r bo'lardi. Tipa samolyotda yurgandek bo'lavoradi. Gap yo'q. Samolyotdan farqi yo'q ichi lekin. Ama hakikaten güde hem kodda, keng pasatkası. 7 tali miyiz tamana? Oo, 7 tali. Hazır bu yol tanlaması eken de? Yol tanlaması. Sport var eken, eko, komfort. Polni privit, ha, oldu orka tortadı. Oldu orka tortadı, balçıklı yolda tortadı. Tortadı. Korlu yolda hem sekantır var mıydı? Bimal ol. Yuuu, hakikaten. Korlu yüzyıllar hem minik çıkışlarım mükün, tagilari hem balant, yerli bir komiydi. Tagilari hem balant. Xolasak oldi video çek, xolasak orka video çek. Qisak bo'lar ekan. Lipushkalarimiz bu yerda, do'stlar. Bu adashmasam, sport komfortga olganimi bu? Olgani, ha. I multimediaga ham foydalansiz bo'ladi, i rejimlarda foydalansiz ham bo'ladi. Mhm, tushunarli. Gap yo'q, rejimlarda ashyodan boshqarish funksiyasi ham bor ekan ushbu avtomashinamizga. Kelinglar orqa qismini ham bitta ko'rib bersak. Xromli detal ishlatilgan bu yerda. Juda ham keng bo'lganini ham do'stlar. Uzuflari ham qalin, mana 09. 09. Shumka qilingan 100%. 100%lik shumka. Zavod tomonidanmi? Zavod tomonidan qilingan. Abagrev sidini ushbu avtomashinamizda. Mana polni ko'rinishlari 7-o'rinda qimiz. Mana detski rejim do'stlar. Bu yerdan bitta bossak mana. Yo, hozir ko'rdilaringmi? Sidinlarni ham harakatga keltirish mumkin yoki umuman. Bitta barmoq bilan yengil siljiydi. Bemalol. Mana do'stlar. Gap yo'q. Hozir bu oxirga tiralib turgan holatimi bu? Ha, oxirga tiralib turgan holat. Xolasak bu yerdan poni yotqizib yuborsa ham bo'laveradi. Do'stlar, gap yo'q. Kondisioner mana orqalarga ham haydaydi. Ha, hozir oldiga ham haydaydi va orqaga ham haydaydi kondisionerlari. Tushunarli. Detskiga ham, ha, detskiga ham haydaydi do'stlar. Hozir ko'rsataman. Qattiq ochardi, esimdan chiqib qopti. Ana. Oo, elektro paket. Ushbu avtomashinamiz. Shtoramiz bu yerda do'stlar, bunday qilib pastga tushirib bersak ham bo'laveradi. Qanday joyiga qo'yib qo'yamiz. Mana bu yerdan konditsionerimizni bemalol legirovka qilish imkoniyati bor va bu yerdan bu yerdagi sidinalarimizni bemalol yotqizish funksiyasi ham bor do'stlar. Kelinglarchi. Polni siz telefon zaryad qilsangiz bo'ladi. Ana do'stlar. Ko'rdilaringmi? 6 ta 7 ta joyda bor. Tushunarli. 6 ta 7 ta joyda sim o'sha telefonni zaryad qilish imkoniyati ham bor ekan. Oldida simsiz zaryadda. Aha. Albatta sim. Tushunarli. Chopper uchun udosla bor ekanda. Orqasi pasajirlar uchun ham puliligi yetarlicha mashinani. Lekin demoqchiman, simsiz zaryadga hali rolda ketayotganda uncha misol demoqchimanki, shunday sopib bersak ketaveradi. Ha, qo'limiz band beriladi-da ko'pincha chopper tomonidan qo'l band bo'lgan hisobiga nima bo'ladi? Simsiz bo'lgani yana ham qulay bo'ladi, xudo xolasa. Xo'p, bunda proyeksiyamiz ham bor ekan ushbu avtomashinamizda. Ya'ni tezlikni kontrol qilib ketishingiz imkoniyati ham bor ekan do'stlar bu yerdan. Xo'p, bu avtomashinamiz narxi qancha? Igor opa, narxi. Hozir narximiz 610 900. Aha. Jimchuk, oq jimchukligi hisobiga 610 900 ga baholanadi. Tushunarli. Bunga bu avtomashinamiz ham hozir 1 soatlik aksiyada. O'zbekiston bo'yicha hozirgi kunda nalichida bir dona qoldi. Yana keladi, 1 oy 2 oyda yana bo'ladi mashinalarimizdan. Boshlanish to'lovlarini 20% to'lab, bemalol 3 yilgacha lizing asosida olib chiqishlari mumkin. 1 soatning ichida. 1 soat ichida. Xo'p bo'ladi. Navbatdagisi do'stlar, bu ham qorasi. Buning narxi qancha? Hozir buning narxi 527 900. Aha. Qora jamchukligi hisobiga 530 900 ga baholanadi. Tushunarli. Bu ham bir xilmi pozitsiyasi? Yo'q, bu komfort varianti. Komfort. Bu polni privit emas. Buni faqat ikkita oldi tortadi. Motor obyomidan ham farqi bor. Bu 2.5 atmosferlik, atmosferlik 179 ta ot kuchi. 179 ta ot kuchi. A rasxod qanaqa? Rasxodi bunda ham rejimlari bor. Eko rejim, smart rejim,
komfort rejimleri var bunda ya. Ha, bu avtomashinamızı aksiyaga qo'shilamiz mı? Qanaqa aksiyalari bor bu avtomashinada? Aksiyalari bor. Hozir kredit orqali olishlari mumkin. Ya'ni bank orqali xohlagan banklaridan boshlanish to'lovlari 25% to'lab 4 yilgacha. 50 foizi aynan Kia avtomashinalarga banklarda skidkalar bor. Faqat Kia'larga. Yana bir narsaki, hozir qolganlarni ham so'ramadikki, hamma avtomashinamizga oldindan 60% to'lasak bir yıl davomida foizsiz olib ketishimiz imkoniyati bormi? Yo'q, hamma avtomashinaga emas, Kia'larni faqatgina special modellariga, ya'ni special pozitsiyalariga 60% to'lab, bir yilgacha foizsiz olib ketishlari mumkin lizing asosida. Yoki Asaka Bank orqali aksiya ketyapti. O'zimiz mana shartnomalarimiz bor bank orqali 50% to'lanadi boshida, qolgan 50% faqatgina bir yilga foizsiz evaziga ish haqi ko'rsatiladi. Tushunarlik. To'liq ma'lumotni do'stlar, masalan, ushbu avtomashinamiz yo'qsa, to'liq ma'lumotini telefon orqali bilishlari mumkin. Qo'ldan kelgancha qisqacha ma'lumot berdik, umid etaman. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podelisa qilib qo'ysangiz, juda ham xursand bo'lamiz. Sizga ham kattakon rahmat, opa. Sog' bo'lasiz. Yaxshi.